Siz gaplashgingiz kelyaptimi? Gapir, gapir. Shunaqa qilishdimi? Oyisi bilan gaplashmaydimi uyda? Shunaqa qiladimi? Qo'lini o'rab yotqizib qo'yadi, uxlagin deydimi? Yana nima qiladi? Shunaqa deydimi? Yig'lasang ham qaramaydimi senga? Yig'latadimi? Voy. Yanachi. Qarashmayaptimi senga? Yana nima bo'ldi? Ha. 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 Yana nima bo'ldi? Yana nima bo'ldi? Yana. Voy, shunaqa deyishdimi senga? Sassuv deyishdimi seni? Yo'q, chilinchakchisan-ku. Tog'asan nima deydi? Kakashka dedimi tog'asani? Voy. Ash, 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 sekin, sekin de. Sekin, sekin gapirdi. Nafas olib gapirdi. Xudo. Voy, ha. Voy, shunaqalar bo'ldimi? Qarashmadimi senga? Voy jonim. Urishib berdimi seni? Qaysi bilan urishdi? Shunaqa urishdimi seni? Ha jonim. Yana nima bo'ldi? Yana nima deyishdi senga? Voy joningni. Voy, mana shunaqalar bo'lib ketdimi? Voy dod, shunaqa narsalar qilib tashlashdimi seni? Charchasin, charchasin deysizmi? Xola bilan bitta maza qilsammi? Dikira, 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 dikira qilsam. Hush, hush. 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 Hush, qo'rqib ketdimmi? Uy, qo'rqaman, qo'rqamanmi? Uy, qo'rqib ketamanmi? Uy, qo'rqib ketdim, qo'rqib ketdimmi?